Ay biz 100'ge tap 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 etip taşıdıkken bu en zoru. Şimdi böyle çok da nitto da dediğimiz. O 100'ge bugün işanç, eğer onu megadır kurulmayan olsa, bitti şamalı böyle dedi. Şuna kulap getirdi. Bazı samacıraştı, ayolu bilen, Bill Gates samacıraştı, ayolu bilen. Bütün umur yıkkan bar boyligini yarmını şundan beri varlattı. Toqson yoshli odamdan 90 ta maslahat videoyimizni muvaffaqiyatli bo'lgani uchun juda ko'pchilik davomini so'ragan ekan. Bugun yana davomini olamiz. Demak, maslahatlarni ketma-ket aytaman. 10 minut limitiga borganda, demak, to'xtatamiz. Birinchi maslahatimiz adolat yo'q. Hech narsa adolatli emas. Bu dunyoda sevgi bilan tanlovda ham, ish joyda tanlovotganda ham, boylikni taqsimlanishi ham, chiroyi taqsimlanishi ham adolatli emas bu dunyoda. Lekin xotirjam bo'ling, bir narsa adolatli va u narsa hammaga ta'sir qiladi. Ya'ni bu nima o'lim. Ya'ni hammaga yetadi u, kimgadir voqli, kimgadir kech. Mana mana narsani tushunib yetishingiz mayda-chuyda adolatsizliklarni sizga kechib yuborishingizga sabab bo'ladi. Keyingi qoidamiz anti-bilim bilimdan ko'ra muhimroq. Ya'ni anti-bilim bu nima degani? Nimani bilmaslik muhimligi. Ya'ni nimani bilish shart emasligini bilishingiz, nimani bilish shartligini bilishdan muhimroq. Misol siz maktabga bordingiz, o'sha yerda yoki universitetda o'qiyapsiz yoki kursda o'qiyapsiz yoki kitob o'qiyapsiz, ana o'sha yerda aynan qat nima aniq o'qimayman, aniq amal qilmayman, ya'ni aniq mana shu narsa menga kerak emas deysiz, sizni hayotingizdagi prioritetlaringizni aniqlab beradi. O'shanda ham mana do'st tanlashda ham xuddi shunaqa, kim bilan do'st bo'lishni bilgan emas, kim bilan do'st bo'lishni bilmagan, ya'ni aniqroq kim bilan do'st bo'lish kerak emasligini bilgan odam yutib ketadi. Ya'ni aniq mana bunaqa odamlar bilan men do'st bo'lmayman desangiz, qolganlar avtomatik sizni do'stlaringiz bo'lib ketaveradi. Keyingi qoida ishga olayotganda bir narsa keyingi qoida ishga olayotganda qonuniyat, ya'ni o'sha odam agar siz xo'jayin emas, o'sha odam xo'jayin bo'lganda siz uni qo'liga ishlashga borarmidingiz? Ha, agar shu odamni qo'lida men ishlardim, agar taqdir boshqacha bo'lganda bo'lsa, shu odamni ishga olsangiz bo'ladi. Xuddi shunaqa, biror odamga shogird tushmoqchi bo'lsangiz, ishga kirmoqchi bo'lsangiz, korxonaga kirmoqchi bo'lsangiz, o'sha odamni xo'jayinini, nabodo taqdir boshqacha bo'lib qoldi, siz xo'jayinsiz, o'sha odam ish so'rab kelganda olarmidingiz? O'sha xarakteri bilan, o'sha mehnati bilan, ha, olardim desangiz, o'sha odamga ishga kirsangiz bo'ladi. Ya'ni xuddi shu prinsip unaqasiga ham, bunaqasiga ham ishlaydi. Xo'p. Savol beriladi. Keyingi qoida bu savol, savolga javob. Qanaqa qilib men bu yerga kelib qoldim? Deb odamdan so'raydi, qanaqa qilib men shu darajada bo'lib qoldim, nimaga bunaqaman, nimaga hayotim bunaqa degan savolga javob kecha nima qilayotgandim degan savolga javobidan keladi. Ya'ni siz kecha nima qilayotgandim degan savolga javob topasiz, ana o'shanda avtomatikki o'z-o'zidan bugun holatingizni javobi chiqib keladi. Balandda bo'lsangiz ham, pastda bo'lsangiz ham. Yaxshi ketyaptim. Mana tunni bo'lib qotdim. Xo'p. Bo'l. Biror narsani bilish va bilmaslikni farqi nimada? Informatsiya bo'lishi mumkin miyizda, lekin uni bilasizmi, bilmaysizmi, farqi nimada desangiz, siz o'sha narsani 5ta gap yoki undan kaltaroq miqdorda u bu kimga tushuntirib bera olsangiz, siz o'sha narsani bilasiz. Agar shu ishni qila olmasangiz, demak siz o'zingiz ham u narsani tushunmaysiz. Xo'p, siz uchun hayotingizdagi muhim odamlarni ajratib olish yo'li. Siz ularga doim qo'ng'iroq qilasiz. Mana shuni ajratib olasiz. Qo'ng'iroq qilmas ekansiz, sen men uchun muhimsan, biz yaqin do'stmiz, qiyomatlimiz, eng yaqin qarindoshimiz. Bu gaplarning hammasi arzimas gaplar, safsata gaplar. Hammasini qo'ng'iroq belgilaydi. Qachon o'zi aslida borish kerak, lekin qo'ng'iroq, siz unga telefon qilib turasizmi shu insonga? Mana shu kimlar sizni hayotingizda muhimligini belgilaydi. Har bitta qilayotgan ishingiz muhim. Har bitta. Derek Siversdan kelgan prinsip bor, shu odamni maslahatiga ham tushadi. Ya'ni biror ishni qanaqa qilishing, hamma ishni qanaqa qilishingni belgilab beradi. Ya'ni biror ishni mayda ishi deylik, chala qiladiganlar hamma ishni chala qiladigan bo'ladi. Yoki biror ishni mehr bilan qiladiganlar hamma ishni mehr bilan qiladi. O'zini mashinasiga bee'tibor bo'lgan insonlar
hamma narsaga e'tibor bo'ladi. Ya'ni har bitta kichkina qilayotgan harakatingiz ham, hatto o'ylangki, o'sha ofitsiantga kafedagi qilayotgan muomalangiz ham muhim. Bu o'zi umuman sizdan past bo'lgan odamlar va siz yuqorilab ketganda atrofingizdagi odamlarga qanaqa muomala qilishingizni ko'rsatib beradi. Demak, biz o'zimizning kichkina harakatlarimizga ham e'tibor berishimiz kerak. Xo'p, yana bitta men yaxshi ko'radigan qoida bor. Shu odam maslahati doim amal qilmang va qolganlarga ham amal qilishga maslahat beraman. Muvaffaqiyatli nikoh muvaffaqiyatli karyeradan muhim. Muvaffaqiyatli biznesdan ham muhim bu hattoki. Chunki muvaffaqiyatli nikoh degani bu muvaffaqiyatli asab tolalari, sog'lom asab tolalari. Bu sog'lom va yetuk farzandlar, nevaralar, uydagi muhit umuman, masha oila yaxshi bo'lgan, oilasini yaxshi qo'yib olgan insonlar, qolgan hamma yoni ham yaxshi qo'yib olishadi. Bunga oddiy misol mana ko'rdingiz, o'zini ishga bag'ishlagan bilan, odam butun borini bag'ishlagan bilan bu muvaffaqiyatli nikohni isbotlab bermas ekan, ya'ni qilib bermas ekan. Bu yorqin misoli mana biz ham ajrashdi ayoli bilan, Bill Gates ham ajrashdi ayoli bilan, butun umr yiqqan bor boyligini yarmini shunda berib yuboribdi. Shuncha u odam ayoli misol uchun buncha harakat qilmagan bo'lsa ham, ya'ni bu yerda boyga shu hozirgi prinsipni isbotini ko'ramiz. Shuning uchun biz muvaffaqiyatli karyerani orqasidan quvmaylik, muvaffaqiyatli nikoh orqasidan quvaylik, oilani orqasidan quvaylik. Keyingisi o'zingizga bo'lgan ishonch aytadi, ko'p hozir aytishyapti, o'zingga ishon. Ishonchli bo'l, motivatsiya qilishyapti mana shunaqa qilib. Aynan o'zingizga bo'lgan ishonch ga katta baho berib yubormang. O'zingizga bo'lgan ishonch sizga gapirilgan gaplar yoki maqtovlar orqali kelmaydi. Bu isbot orqali keladi. Ya'ni kichkina yutuqlar. Nimadirlar qilasiz, odamlarga yoqadi u odamlarga foydali bo'ladi, keyin sizda ozgina ishonch ortadi. Keyin o'sha ortgan ozgina ishonch hisobiga siz yana sal ko'proq narsa qilasiz. Ko'proq natijalarga erishasiz, yana ham foydali narsa qilasiz. Odamlar undan bahramand bo'lishadi. Sizni yana ishonchingiz ortadi. Mana shunaqa qilib kichkina qadamlar bilan erishasiz. O'zingizga bo'lgan ishonch, agar u nimagadir qurilmagan bo'lsa, bitta shamol bo'ladi-da, shunda qulab ketadi. Shuning uchun isbotini quring ishonchni. Xo'p. Men amal qiladigan, hammaga maslahat beradigan qoidalardan yana bittasi, shu maslahatlarning eng yaxshilaridan biri desam bo'ladi. Bu doimiy, regularni deydi rus tilida, regularni o'z-o'zini baholashni yo'lga qo'yish. Bilamiz, mana atrofdan bizga kimdir ko'rib qolsa, "Mashin bola chotda nitto" deymiz. Yoki "Ana uni mana qiliqi yoqmaydi" deymiz. Ya'ni boshqa odamni hamma nitto qiliqlari, ana bu mag'ir ishlari bizga ko'rinadi-da. Xuddi anu kinoda ko'rgandek, hatto pahotkasini ham sezamiz-da boshqachaligini. O'zimizanikiga kelganda, o'zimizni bilamiz, 10 yil, 20 yil yashayotgan bo'lishimiz mumkin, lekin sezmaymiz. Ideal nimanda, zo'rman. Ana o'shaning uchun ham sizni bitta do'stingiz bo'lsa, o'zi qiyomatli, ay bizni yuzga tap-tap-tap-tap etib tashlaydigan, bu eng zo'ri. Afsuski, hammamizda ham bunaqa odam yo'q. Alhamdulillah, menda bor. 20 dan oshib, yoshim oshganda topdim, lekin doim uchrasha olmaganimiz aniq hisobiga doim o'zim haqimda kuzatuvlarimni yozib boraman. Sizga ham shu maslahatim, mana mana shu yerdan olganmanmi? O'zingiz haqingizda nima yoqqan ish, yoqmagan ish, nima gapirib qo'ydingiz, nima ishi zo'r qoyillatib qo'ydingiz, hammasini yozib boring. Har bir haftada bir, bir oyda bir, bir yilda bir uni ko'taring qilgan ishlaringizni. Shunda oyna bo'ladi o'zingizga. Hayotingiz shunaqa o'zgaradi. Xuddi o'sha tashqaridan o'zingizni ko'rgandek bo'lasiz. Hamma kamchiliklaringiz, yutuqlaringiz, sizga nima yoqish yoqmasligini shunda ko'rasiz. Umuman olganda birov hattoki sizni kritika qilganda hamchi xafa bo'lib yomon ko'rib ketmaysiz-da u odamni. Yaxshi ko'rasiz. Menga bepulga shu odam meni rivojlantirishimga hissa qo'shyapti deysiz. Va oxirgi prinsipimiz qoldi, oxirgi maslahatimiz qoldi. Xo'p. Pulni qancha topishingiz muhim emas. Qanday topishingiz muhim. Ya'ni bitta odam deylik 1.5 million dollar topishi mumkin. Lekin boyiga aytganimizdek, muvaffaqiyatli oilaga ega bo'lmasdan topayotgan bo'lishi mumkin. Kuniga 12-14 soat ishlab uxlamay, yoki borini berib, yoki o'zi yaxshi ko'rmayotgan ishini qilib topayotgan bo'lishi mumkin. Bitta odam bo'lishi mumkin.
o'zi yoqtiradigan ishni, o'zi yoqtiradigan paytda, o'zi yoqtiradigan odamlar bilan qilyapti. Lekin 1000 dollar topayotgan bo'lishi mumkin. 1.5 barobar kam. Lekin shu odam sal ko'proq harakat qilsa, yana u pul chiqadi. Ya'ni qanday birinchi, keyin qancha. Endi shundan prinsipdan boshqa narsalar ham kelib chiqadi. Siz ishga joylashayotganda savol berishingiz o'zingizga ham, ish beruvchiga ham, men qancha pul topaman emas. Mani pul topish jarayonim qanaqa bo'ladi? Ya'ni nima ishi orqasidan men pul topaman? Mana ba'zi sitevoy marketingdagi insonlar bor. Ular ko'p pul topadi, ba'zilari hammasi emas. 10%, 5% 3 oy, 5 oyda, 6 oyda mashina topayotgan bo'lishi mumkin. Lekin men shunaqa insonlar bilan suhbat qurganman. Ular zo'r pul topadi, ko'p pul topadi. Qanaqa pul topadi desangiz, ular boshqa odamlarni o'sha piramidaga yoki sitevoy marketingga qo'shganini orqasidan ularning pulini qismidan bunga ajratib berishadi. Qanday savolga bu yaxshi javob emasdi va natijada topilgan pulda qadr halovat bo'lmaydi. Shuning uchun men ham o'zimdan keyin shu savolni qo'yish boshlaganman. Qanaqa pul topaman? Qanchaligi keyin? Birinchi qanaqa? Shuning uchun ham mana biz hozir biznesga o'tganlarimizdan mana mana shu o'quv markazi sohasidan to maktab sohasiga, bog'cha sohasiga o'tganimizdan sabablardan ham biri shu. Ya'ni qanaqa topamiz o'zi pulni biz? Qanchaligi keyingi masala? Menimcha bugunga yetadigan prinsiplar bo'ldi. Shularni o'ziga amal qilgunimizcha ham 3 oydan 6 oygacha vaqt ketsa kerak.